Assalamu alaykum tangata qildir programımızın qadrli görürmənləri. Mana bugünkidək asayiş günlərdə sizlər bilan yeni didarlaşqanlığımızdan to'liq xursandmiz. Programımızın yeni soni qiziqsanlar, diqqətinizə ekranımızda bo'lsin. Muzika güzellik san'ati. Ham bo'lsa bo'lmaydigan muhim darslik hisoblanadi. Özünün yürek qanini muzika ma'rif uchun beg'ishlagan mana bu bir juftlar bugungi saytimizning aziz mehmoni bo'ladi. Qalamsa ular bilan o'tkazgan suhbatimiz dehqonlarda bo'lsin. Armas kalmaz gam bile kadirdanım bu elli Ami ulu kalbimu mehribanım bu elli Mihribanım muallim Muallim, muallim Ben güzelim muallim Şeref şanım muallim Muallim, muallim Ben güzelim muallim Şeref şanım muallim Assalamu alaykum Alimjon muallim, Gulbar muallim. Va alaykum assalom. Yaxshi sizlar bugun mana tangata qildir programmamizda sizlarga o'xshash ma'rif sifatida xizmat qilayotgan ustozlarning kasbiy hayoti bilan tanishib chiqishni to'g'ri topdik. Alimjon muallim, Gulbar muallim sizlar izchil muzika ma'rif sifatida xizmat qilyapsizlar hamda oz bo'lmagan natijalarni qo'lga keltiribsizlar. Undaqda mush jarayonda besib o'tgan xizmat jarayonlarini so'zlab bergan bo'lsanglar. Arayol ikkimiz mush kasbda o'qib, hozirgacha mush muzika o'qituvchisi bo'lib ishlab kelyapmiz. Oilada mush ochamdan boshqa qolgan inillarim G'inisalay, Shiralisalay, men qatorliqmiz 3 bolaga opamning ta'siri juqqan bo'lishi mumkin. Biz kichkimizdan tortiblar mushu kasbga qiziqib, mush kasb ichida cho'ng bo'lgan. Men Olimjon ikkimiz birga shu Qashqar pedagogik maktabining muzika sinfiga qabul qilingan. U maktabni bitirgandan keyin shu maktabning muzika o'qituvchiligiga olib qilindik. Bu jarayonda turmush yo'limizmi bir bo'lib qoldi. Gulbar degandek, bizningki kasbdagi o'rtoqligimiz. Endi turmushdagi o'rtoqligimiz bilan shunday bir inoq oila qurib, xizmatdimi hozirgacha shunday yaxshi ilgarilab kelyapmiz. 2002-yil xizmat ehtiyoji bilan Arayol ishimiz Urumchiga yetkazilib keldik. Men hozirgi 16-o'rta maktabning muzika o'qituvchisi bo'lib ishlayapman. Olimjon Urumchi shaharlik 15-o'rtaning muzika o'qituvchisi bo'lib ishlayapman. Geldi Noruz emdi çiçek çoğan giyildi Han etlettin köyüne giyip canan giyildi Geldi Noruz emdi çiçek çoğan giyildi Han etlettin köyüne giyip canan giyildi Gulbar muallim bilishimizcha siz muzika darsi o'tishdan sirt yana bolalar naqsh ijodiyati bilan shug'ullanib kelyapsiz. Undaqda qanday o'qimish ijodiyatga kirishib qoldingiz? Urumchiga yetkazilib kelgandan keyin shu to'liqsiz o'tir maktab o'quvchilariga muzika darsiga kirdimda. Bu to'liqsiz o'tir maktabning o'quvchilari kasbiy sinflar bo'lmagandan keyin bularga bo'lgan talab faqat o'quvchilarning ustidagi ro'yi besimni ozroq bo'lsa-mu yengillatishni talab qilgan. Bu jarayonda endi maktabning o'rinlashtirishi, televiziya stansiyasining har xil faoliyatlarining o'rinlashtirishiga asosan o'quvchilar yaxshi ko'radigan bir ijodiyatni qilib baxsam, bolalar naqshlarini ishlab baxsam deb dastlabda shu 2003 yilning oxirida
Өсмірлер каналы еңі құрылған вақтыда біз şu телевизия станциядан мұштақ бір коллектив номер шығасақ, бұны сіз ішлеп бәсіңіз деген талап болды. Болған екен сәбилер күйі деген бір нақшыны өзгерішлік қылып безіп бақтым. Кейін оны сүретке иліп, şu kanalının ki içiliş murasımıda bu orullandı. Keyin şu qurunun yaxşı basığı erişip, özüm ondan teximi kızıqып kaldım. Ballar naqşılları şunundan başlandı. Anjamalim siz xizmat qilayotgan 15-ci otur maktabda Şinjan to'liqsiz sinf o'quvchilari o'qiydi ekan. Bilishimizcha siz mush maktabdagi o'quvchilarga samo usulini o'rgatgandan keyin radio gimnastikasi bilan samo usulini birlashtirib o'ynaydigan bir kayfiyat shakllanibdi. Undaqda qanday qilib mush o'quvchilarga samo usulini o'rgatishni o'ylab qoldingiz? Biz kichkimizda samo usuli o'ynab cho'ng'igan, men ishlayotgan 15-ci otura Şinjan to'liqsiz o'tir maktabi. Bu maktabga Qashqar viloyatidan ham Turpan viloyatidan o'quvchilar qabul qilindi. Bir qatim maktabda cho'ng bir faoliyat bo'ldi. Bu faoliyatda bir nomer tayyorlash vazifasi menga yuklandi. Shuning bilan men bir 20 dak o'quvchini tashkillab bir samo usuli tayyorlab chiqdim endi. Bu senda o'ynalgandan keyin maktabdagi o'qituvchilar ham o'quvchilar maktab rahbarligidan tortib, voy bu bek bir jonliq shunday bir yaxshi bir chiqdi. Bu bek yaxshi usul ekan degandan keyin anqacha men ko'nglimda endi tushdan keyinki radio gimnastikasini o'rniga shu bolalarga bir umumlashtirib baqsam deb shuning bilan maktab rahbarligiga men bu iltimosimni dedim endi. Degandan keyin maktab rahbarligimni aytib qo'llab, voy bo'ladi. Unda sen qilib baqin dedi. Shuning bilan 1500 bolaga shu samo usulini umumlashtirdim. Umumlashtirib tushdan burunda radio gimnastikasi o'ynasa, tushdan keyin samo usul o'ynaydigan. Onun üstüge bu 1500 bala sama oynab ötüp ay deb bir to'laydigan bo'lsa, maktabning ichida boshqa bir yuqori kayfiyat borlik keldi. Endi keyin yana boshqa usulim bormi? Shunga o'xshaydigan kollektiv o'ynaydigan degandan keyin men do'lan usulini bolalarga buni o'rgatdim 1500 bolaga. O'rgatgandan keyin bir kun do'lan usul o'ynasa, yana bir kun esa sama usul o'ynaydigan. Shunday bir yaxshi kayfiyat bo'lib ta hozirgacha endi davomlashib kelyapti. Masalan, bir o'qish tugagan bola o'qib turib kesimi, yangi qabul qilingan bolaga, ya'ni maktabda o'qiyotgan bolalar o'rgatish orqali shuning bilan ta hozirgacha davomlashtirib kelyapmiz. Buning bilan shu usulni o'rgatib qo'yapti ekanman, hamda bolalar bizning maktabni bitirib, ishkir to'liq o'tirib olgandan keyin shu yer masalan bir hayit ayamda bo'lsin, yoki shu maktabning bir faoliyatlarida bo'lsin, bolalar shu men o'rgatgan usulni o'zaro o'rgatishib bir-birsiga jut-jutdan bo'lgan bolalar. Aslında bir çoğun faaliyet yoki musobaqaga qatnashib, xili yaxshi natijalarni olgandan keyin qo'shilib ketib, menga telefon qilgan bolalar haqida ko'p bo'ldi. Anjamalim Gülbermalim, sizlar izchil muzika ma'rifini taraqqiy qildirish haqida izinib kelyapsizlar. Undaqda maktablarda o'quvchilar o'tiladigan muzika darsligining ularning madaniyat darsini o'zlashtirishiga qanday ijobiy ta'siri bor deb qaraysizlar? Muzika darsligi bolalarga go'zallik tuyg'usi berib, ularga estetik zo'q ato qiladigan, ularning anglash, his qilish, farq etish iqtidorini oshiradigan bir xil darslik endi. Navbatda o'tir boshlang'ich maktablarda bolalar qiziqadigan, ular yaxshi ko'radigan, shundaqla olqishlaydigan fanlarning bir muhim fanlarning biri bo'lgan muzika darsi bir tarafdan bolalarningki ma'naviy turmushini mo'llashtirsa, yana bir tarafdan tafakkurni jonlantirib, shu o'rganishga bo'lgan qiziqishni oshirishda ham muhim rol o'ynaydi.
Ondan başqa aqli qobiliyatini yetildirib, o'quvchilarning xosligini taraqqiy qildirishga intayin muhim rol o'ynaydi. Endi musiqa darsligi o'ttir boshlang'ich maktablarda bo'pmi o'quvchilarning hozirgi ro'yi bisimi 10 soatlab qattiq o'rindiqda o'tirdi, ularning topshiriqining ko'pligi, qo'yilgan talablarning jiqligi, mushundaq bir sharoitda musiqa darsi o'tirmaydigan muhim dars qilganlarning hozirgi o'sib yetilishiga mushu estetik zo'q, go'zallik tarbiyasi, odimiylik bilan birga, ya'ni mushu musiqa darsini hatto ko'paytirib, shug'ullantirib, bolalarning aqliy qobiliyatini ichib, ularning ro'yi jihatdagi jo'shqinlik bir kayfiyatini cho'qim saqlab qolish kerak, ham taraqqiy qilish kerak deb qarayman. Aytım köңлек paranlaşdıq. Undaqda bugünkü müşü saytımızın yanına işqinla o'rinlagan bir naqshi bilan oxirlashtirsak deb o'ylayman. Qandaq bo'lsa akordeon bilan tankash qilingan xalq naqshlarini aytib beraman. Shunday qilaylik. Marhamat. Milliy xaslıq bilan alayda ifodalanib turadigan mo'l madaniyat qimatiga ega san'at javri bo'lib, u aql farosatlik emgakchan Uyg'ur xalqining ijodiy mevzusidir. Qadrli ko'rmanlar, bugun huzuringizga Qashqar kitobxonlik mashribini sundiq. Qaynamiz ehtimol ekranimizda bo'lsin. Qashqar kitobxonlik mashribi nihoyat uzoq tarixga ega bo'lib, Uyg'ur xalq mashrablari ichida muhim o'rin tutadi. Kitobxonlik mashribi ulug' olim, tilshunos Mahmud Qashqariyning Turkiy tili divanida Sug'dush, ya'ni ko'ngillik o'ldirish deb islomiyatdan keyin arabcha mashrab, majalisun kutub, ya'ni kitob o'qish mashribi deb atalgan bo'lsa, ulug' Uyg'ur shoiri Navoiy zamonasida ilmiy musaviya, ilmiy suhbat, majalisun nafaiz, ya'ni go'zal majlislar deb atilib kelgan. Abdurim Nizaridan keyin ona tilimizda kitobxonlik mashribi deb atalgan. Kitobxonlik mashribida kitoblar haqida ilmiy suhbat va bahs munozirlar ilib berilib, kitoblarga baho berildi. Qutlug' tilaklar, umid orzular izhor qilindi. Bu mashrabga yerli xalqning san'at o'yinlari zish birlashtirildi. Kitobxonlik mashribida ilm ma'rifat o'rganishga dalolat qilish, muqam al-nag'ma, naqshi muzika, qiziqchilik, hajviy o'yinlarni o'rindash, rizmi xat yozish, voizlik qilish, mushoira aytishish, tepishmoq tepish qatorliq mo'l mazmunliq, xilma-xil shakllar orqali ilm, hikmat, axloq, aqida, odimiylik, fazilat tarbiyasi ilib berildi. Bu orqali kitobxonlik mashribining kishilarni tarbiyalashdagi sehriy kuchi namoyon qilindi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Har qanday so'rindan o'zgacha qoida mizoni.
Her kimden her kandak sorunda özgüçlük, orni, cayı buladı. Bu dergah, Kaşgar diyarının hükümdarı Zordun hükümdarının ordis emestor. Bu ilim sorunu her birlerdek ilim sahibinin hürmetine uyuşturulgan katlı yığılıştır. Her birlerdek ustaz, alımlar tuğay yerde kemi münasip emestor. Kemi ustaz, hazretler, törgü merhamet kılıç kayla. Şunda kılıçlar. Alilerinin bizge ko'rsatgan ziyoda hurmat ehtiromiga minglar istasanlar. Alilerinin hurmati dildidir. Alileri her daim kitapxonlik mashrifimizning ixlosman ishtirokchisi. Shu vajdan o'zlari ko'rdan urinib bagaylar. Aşırıvettiler, Allame Hazretleri, Said-i Şirazi Hazretleri, özünün şahane eseri Gülistan'da memleket öz alımları bilen özün cemal tabudu. İlim pervanları bilen kamaletke erişidu. Akıllarının hükümdarlarına muhtaç boğdudun köre, hükümdarlar danışmenlerinin sohbetige köprek muhtaç boğunu evzel gelgen iken. Keminleri her birinin sohbetige muhtaçlar. Şu sebepten bu ilim sorununun türü yanıla her birlerine mensuptur. Kene usta. Mening bir dostum var. Öz uyida püdep içer doğdu bu. Fahninkide yalmap yutar çoğdu bu. Mening shundoq bir do'stim bor. Ol deganda kütürer des tilnimi. Ber deganda tavratanmas qilnimi. Mana bu zat Mevlana Muhammed Niyaz Yarkendi canapları. Diyarımızga Xotan diyarından kelişi. O adır cennet makan büyük tarih peşivayimiz Mirza Muhammed Haydar Kuragan Hazretlerinin ulug eseri Tarih-i Reşitni Farsçanın Uygur tilimizga öğrevatıdı. Barakallah. Ulug' olim Mahmud Qashqari Divanul Lug'ati Türk namlı kitapta Türk tili bilen Arap tilini beygi tushgan ikki atqı selishtirib öz ana tilimizning kuch qudratini namoyon qilgan bo'lsa Alisher Navoiy janoblari Türk tili bilan Fors tilini selishtirib öz ana tilimizning Fors tilidan kelishmaydiganligini sharhlaykan. Avlodlarimiz ajdodimizning shon shavkat tarixini öz ana tilida o'qib bilgini to'la muhosiyatli ishdir. Qilgan ishlari qutuq bo'lgan. Ustazga ko'p rahmat. Hürmet ustazlar. Endi bir dastan alsak qandaq deysizlar? Belenge.
ko'rib hayrat qoldim ul fari ruxsorining. Ikki ko'rsam debtilarman ko'zlari xumorini. Ikki ko'rishganda ochurlar oy yuzida holini. To'rt ko'rishganda solurlar xanjari tayyorini. Besh ko'rib oldingda jon barsam shahidu ishqaman. Olti ko'rsam debtilarman qobuzul arvohini. Yetti iqlimda topilmaz sen kabi nozuk badan. 8 jannatga badal qilg'oymi sendek yorini. 9 o'rgalsam boshimdan toki jonim tanda bor. 10 qo'lim birla sunayman ishqining sharobini. 11 oy bo'ldi Navoiy yoridan ayrilg'ili. 12 oy yilg'o o'rilib kim topur g'am xorini. Rahmat. Hürmet Meşref Bekli. Hayatından biri nağme, şiir buldu. Hem de şagirtlağım söz versek. Oğlum, sana edeb ahlakını miras kılıp kaldırım ben. İlimlik, akıllık adamlarını tepip ulağı yıkıllaş. Toplangan mal ne? Tağdan çıkan sel dep hesapla. Sel taşni yunaqqandek ilgisini mi tövengi yumuludular. Akıldır çırakdek karangu tüni. Bilim o yorukluk yorutkay seni. İlim berdi insanga suraydı bugün. Akıl berdi şuna işildi tügün. Gumnam igil halk igilmey ketti. Zulsuz çığa köngli tigilmey ketti. Kuş uçtu, anı tutmak erur besmiş kül. Hem ögenmey yipqa bikinmey ketti. Ey gumnama, yürür ki hemrah ketti. Yalğız yürgen el hemen gumrah ketti. Kündüzünü koyup keçide yürürmek ne hasip. Baxtingisinin köp nuridan mah ketti. Eyhannas, iştimlarımız kulak salsın her kim iş bu hikayetke. Hey, kulak salsın her kim iş bu hikayetke. Babalardan kalmış geçmiş rivayetke. Andelepten geçmişini bayan eyley. Ahli sorun ibretike ayan eyley. Bu hikayet yalgan emas, bari hakras birodarlar. Hakras. Sorun ahlige ma'lum bo'lsin ki, Şor daryoning u tarafida, Gel daryoning bu tarafida, Xushnavolik, nag'ma-navolik, oltin baholiq Choribog'da. Tun kachkadin qayrilgan chog'da bulbul otib bir canavar gul shoxiga qo'nib xandon urar erdi. Gül aslida bir tentek yigit onunla tuzak kurar erdi. Bunu tuzutib turgan bol iran qilmay tarqib qariyanga bakib kırr qilib ichib ketdilar. Yigit bu qurib qo'ygan tuzakni pinhon turib kuzatdilar. Nafsi degan balodir hamma ko'yga saladir. Hey, nafsi degan balodir hamma ko'yga saladir. Günahlarning tugini g'aflat bilan tamodir birodarlar. Yıkın etrafta dallavatkan bulbul bekaraman yürüp kaldı. Şah kıldı tuyuksuz böyle kutuzakla çıkıp kaldı. Yigit mi pinhandan çıkıp tıpırlavatkan bulbulunu oğladı. Kanatlarını bukuşlap hayal ötmeye kapaz işine soladı. Tuttun mu? Hey natavan koş, beni tanıdın mı? Sen damını gördün, damını görmedin. Dam tehdit edin mi kısmet bağlığını bilmedin? Biçare bulbul hasret içinde huncigerlerden nava eğildi ki paymanet olsa köz kör olup kaladıken nefse var içinde kari koylağa saladıken dedi biraderler. Berhak. Bulbul şu tarikatı töksüler köz yeşil.
olcuga erişken yigitning bunun bilen nemesi? Bulbul kapazdan kurtuluş için tuttular özgüçü yok. Bulbul oylaganlarını kupuyana içinde tutup yigitge şunda dediler ki ey Tenala'nın tenası, Bernala'nın bernası mert yigit. Balıkallık nataman düşman. Perzent işkıda buldum bir hoşman. Rahim eylep beni koyuver. Net şunun bezlege eytip biray iş nasihat. Nasihatimdinkiler sana nurgulluğun menfaat. Menfaatinin gipini anlayan yigit selpel oynanıp kaldı. Bir maksat mudaanı içine saldı. Bayan eyle anla bakay nasihatlerin ne? Ankır bakay kımmaksı boğan himmetlerin ne dedi braderler? Bul biçare kıyafet yigit dediler ki kapaz içine eykan yok birincisini. Koyup versen değmen ikincisini. Azat kılsan ondan değmen üçüncüsini. Mahbul ötsen kürersen neticesini. Yigit bulbulun kalbini mahbul köldüler. Hem şunda zıvan sürdüler. Hani ey, eğer kendi kazayı kader hüküm bilen birenler sandın ayrılıp kalsan. Remtat pişayman yeme, kulağında çıkıp ketkendeyikin. Kanç kılsan faydasını mı? Yigit kayın olup bulbulunu kapazdan çıkardı. Koş, ikinci nasihatına bayan kıl. İkinci nasihatim şul ki, yalgan sözge işenme, kuruk diye ümit bağlama. Üçüncü nasihatına, ey, dedi yigit bulbulunu koyup verip. Hürlük'e erişken bulbul uçup verip kondu gül şahıga. Üçüncü nasihatim şul ki, min geçme temâ hurluk itiga, harma zabun kılgısı tamagerlik, bayı tuzakka izin kallığım. Sebep emes bu yeterlik dedi braderler. Hakraz! Bulbul yani söz aldı. Naümit olma ey yigit. Sen bana yakşılık kılıp kapelsın kutkaldın. Müslüm dilimle şart kıldın. Her katan yakşılık mükafatsız kalmaz. Bunu bir tutaraqның asıda zık altın kaçılangan bir kötüba. Onu işletsen üter ömrün bay bay yaşat bahtiyar. Heyranı hak bolgan yigit bulbulga qarab so'radi. Hey bulbul, bu qanday ishdir? Sen daraxt oltin ko'milgan oltinni ko'rasan-u, nima uchun nefis tuproq ostidagi tuproqni ko'rmaysan? Hey yigit, shundoq chog'lami bo'ladiki, inson vujudida tanaxurlik o'ti ushkundisa, ko'r bo'ladi ekan, gar ko'zi ochiq tursa. Yigit bulbulning parasini fahim eyledi, o'zining natı satan ekanligiga jazm eyledi, ya Allah. Ayhannas, bulbul nomi tamam amig'as. Muhterem meşrep ehli, Cenab-ı Ustazlar, meşrebimiz kiler nöbet, mening ayl bargahimda bo'lsa, bugungi nisi qolgan nazma, xotimsiz qolgan bas munozirlar yana davomlashgan. Qadrli ko'rmanlar, kuyga to'lgan vaqtimiz yana to'shib qoldi. Bugun huzuringizga sungan programmamiz ko'ngil araminglarga ozroq bo'lsa ma'no beradigan bo'lsa, biz o'z xizmatimizdan rozi bo'lgan bo'lardik. Oxirida hammalarning tiniga salomatlik, ishlariga barakat tilaymiz. Kelar hafta mushaqda bizlarni didorlashni unutib qolmaysizlar. Esinglarda bo'lsin, sizlarning eng yaqin do'stinglar. Xayr xo'sh.